Avvalambor assalomu alaykum, mahalladoshlar. Mana hoji bobomni ko'rib, 2 marotaba, 3 marotaba hoji hojiga borib, hoji bo'lib, keyin hoji bobomizni duolarini olishlikka bugun bir imkoniyat bo'ldi. Hoji bobo, bir duo qilib berasiz mahalla ko'yimizni, yurtimizni, hammamizni ham duo qilib bering, hoji bobo. Bismillahi rohmanir rohim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillohi robbil olamin. Vassalotu vassalomu alaykum rasululloh. Allohim, mana shu o'tgan mahalladoshlarimizni o'tganlarda oxiratlari obod bo'lib, joylari jannatdan bo'lsin. Amin. Qolganlarimiz umrlarimizga umr, rizqimizga rizq, chorva, tijorat, dehqonchilik qilyap turgan ishlarimizga Allohim baraka bersin. Amin. Xonadonlarimizga bosh bo'laylik, farzand, nabiralarimizni, o'g'il qizlarimizni orzu havasini ko'raylik. Amin. Osmondan, yerdan bo'layotgan turgan balo ofatlardan Allohni o'zi saqlasin. Amin. Allohim, vatanimiz tinch bo'lsin, xalqimiz sog'lom bo'lsin. Amin. Diniy, siyosiy rahbarlarimiz, muhtaram prezidentimiz sog' salomat bo'lsin. Amin. Qo'shni turgan davlatlar bilan do'stligimiz hech qachon yo'qolmasin. Amin. Ey marhamatlilarning marhamatlisi bo'lgan Allohim, Robbim, bizlardan umidvor bo'lgan o'tgan ota onalarimizni, o'tgan Amin. aziz avliyolarimizni, sahobalarimizni, ustozi pirlarimizni, duosi yo'q g'aribu g'urobolarni qilgan gunohlarini kechirgin. Amin. Ularni jahannam azoblaridan saqlagin. Amin. Bizlarni qilyap turgan ishlarimizni, ibodat, o'qiyap turgan namozlarimizni Allohim dargohingda qabul qilgin. Amin. Allohim, tillarda doston marhamatingni, rahmatingni, afingni haqqimizga so'raymiz. Amin. Sallallohu taala ala halqi Muhammadin va ala Alihi alihi ashabihi ajmain. ajmain. Rahmatga yar. Allohu akbar. Amin. Allohu akbar. Hoji bobo, hoji onam bilan birgalikda yana qayta qayta hojilarga borishlikni ro'zi nasib aylasin. Hammamizga bosh bo'ling, duogo'yimiz bo'lib, nasihatgo'yimiz bo'lib uzoq yillar baxtli bo'ling, saodatli bo'ling. Mashalloh, ko'z tegmasin, duolaringiz ijobatli duolardan bo'lsin. Yana bir bor assalomu alaykum, hoji bobo, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.